Bugungi kunda respublikamiz bo'ylab yo'llarda inson xavfsizligini ta'minlash borasidagi ishlarni yangi bosqichga olib chiqish maqsadida qator chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan haydovchilikka o'qitish va guvohnoma berish bo'yicha korrupsion holatlarni oldini olishga qaratilgan profilaktik tadbirlar olib borilishiga qaramasdan turli ko'rinishdagi korrupsion holatlar hamon uchramoqda. Joriy yilning 14-fevral kuni Samarqand viloyat ichki ishlar boshqarmasiga fuqaro ariza bilan murojaat qilib, o'zining BC toifali haydovchilik guvohnomasini BY SY toifali haydovchilik guvohnomasiga almashtirish maqsadida yo'l harakati xavfsizligi maskaniga borganida ichki ishlar organlariga aloqasi bo'lmagan shaxs shu yerda ishlovchi tanishlari orqali 900 ming so'm evaziga ishini hal qilib berishini aytganligini bildirgan va unga qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Arizaga asosan O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi, Shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi, Samarqand viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan tezkor tadbir o'tkazilib, Toyloq tumani Davlatobod qishlog'ida yashovchi fuqaro ariza muallifidan 900 ming so'm miqdordagi pullarni olayotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlanib, rasmiylashtirilgan. Hozirda holat yuzasidan Toyloq tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 1-qismi va 28 hamda 211-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.